Bor maza. Tog'a, o'zingiz yurib keyin qani, men Chatagingizni kiying. Odamlar ishongani yo'q mana shunday yurishganingizga. Chatagingizni kiyingda bu yoqqa yurib. Sizni qo'ltiqlab olib yurayotgandi devdi. Ha. Mana yuryapsiz-ku, xudoga shukr, ey. Sekin sekin asta hovliga. Yo'q, ancha. Hovliga ham bemalol o'zi chiqyapsizmi? Aylanib yuribdi, ikki круг E, aylanib. Xudoga shukr, ey. Allohga Mana qarang. chiqamiz, nima chiqmaydi. Hamma joy yaxshi joy, o'rmon sal hali to'liq olgani, to'liq olgani yaxshi bo'lib qoladi. Sekin sekinlik bilan balzamlarni ichyapsizmi hali ham yana? Ha, to'xta. To'xtatganingiz yo'qmi balzamlarni? Yo'q, to'xtatish yo'q, umuman ichyapmiz, xudoga shukur. Men doim xursandman bu firmadan. Aha. Odam sog'lig'ini tiklaydigan ekan, hujayra o'lgan hujayra tiklanadi deb reklama qilyapmiz. Ha, yaxshi. Iloyim, sog'ayib keting, tog'ajon. Qo'rqmang. Nasib bo'lsa, bizni safimizga tezroq qo'shiling siz ham endi. Ha, gazim bo'lsa, bu Yo'q, kishi telefon bilan ham aloqa qilyapmiz. Necha kishilarga aytib reklama qilib. Bo'ldi. Siz sog'ayib ketganingiz biz baxtimiz. Hozir juda katta mo'jiza ro'y beribdi-da. Tog'a, juda zo'r, haqiqatdan ham. Ko'zim bilan ko'ray deb keldimda, manakay. Juda zo'r. Ana bu. Ha.